Gap yo'q, gap yo'q. Jamshid aka, siz ham tinmaysizlar, gap yo'q. Mana shunaqangi odamlar hurmat qilaman, shu xalqimizga shu yangiliklar qilishda charchamaydigan odamlar. Assalomu alaykum yana bir bor. O'zim ham yaxshi ko'raman. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Yaxshimisiz? Allohga shukur, rahmat. Qani, ochib oldingiz yangi joyda ham. Ochdik, amallab, amallab, ancha mashaqqatlar bilan ochib oldik. Gap yo'q, gap yo'q. Allohga shukur, mana bugunga nasib qilgan ekan ochib, mana ochib oldik. Jizzaxda центр damiz. Bozorda o'zida, mazza. Bozorda Endi o'zida. Aytganingizdek, endi склад ga yuring deb olib borib odamlarni charchatib, o'zimiz ham qiynaluvdik ancha. Shunday. Hozir hamma narsamiz bir joyda bo'ldi. Спальный набор deysizmi, стенка lar deysizmi, mana endi stol, stul deysizmi, уголок deysizmi, hammasi bir joyda bo'ldi. Hammasi bir joyda. Shunday. Nima desa, odamlarga yetkazib, topib beraverasiz. Shunday. Gap yo'q. Avvalambor, do'stlar, barchangizga assalomu alaykum. Mana shu ro'za Ramazonining mana 1-mart kuni sizlar bilan ko'rishib turibmiz. Sizlar bilan har doimgidek Kamoliddin. Yo'q. Jizzax Jamshid akamizdan har doimgidek mebellarni ko'rsatishni boshlaymiz. Bugungi videomizda mana shunday ajoyib bir taxlanib turgan stol, stul mebellarni ko'rsatamiz. Narxlari bilan вообще уголок lar narxini to'kib, sindirib tashladik. Bunaqangi narxni boshqa joyda ko'rmaysiz. Bu отдельный video bo'lib qo'yilgan, o'tishingiz mumkin, kanalimizga o'tib ko'rishingiz mumkin. Hozirgi videomizda stol, stullar. Nima dedik? Mayli, stol, stullar haqida, stol, stullar bu safar ancha yangiliklar qilganmiz Kamoliddin. Assortiment ko'ryapman, ko'p. Assortiment hali ham sal joyimiz kichkina qildi. Kichkinalik qildi. Bo'lmasa Mana yana bularni bor. men umuman ko'rmaganman. Gullarni qarang. Naqshlarni qarang, do'stlar. Вообще Juda chiroyli 3D chiroyli qilib variantlar. Yasab qo'yishibdi. O'sha Gap yo'q. Monika, mana shu Monika, yashil Monikamizni istasangiz bu Monikalar, buni sal o'zgartirib, buni qarang, buni ikki xili bo'ldi. Arzonroq variant, lekin ikkalasi ham yong'oqdan ishlangan. Ikkovi ham Monika. Ikkovi ham Monika. Narxlarda faqat mana bu 3Dligi uchun, shuni hisobiga quyinmali bo'lishi uchun 500 ming so'm farq qiladi. Narxi shunda farq qilar O'sha ekan. O'shanday bular, masalan, narxlarga kelayotgan bo'lsak, faqat bu stoli bilan emas, adashmaylik, bir samarqandlik aka o'zi aslida Rossiyadan telefon qilib, уже sal qoldi yuk chiqib ketadigan joyda videoni tashib qoldilarda, mana stoli bilan va'da qilgansizlar deb qoldilarda. Biza stulni ko'rsatgandik, stoli bilan deb tushunganlar. Shir aka degan aka, manimcha, videoni ko'rib ko'rsalar, hali aytamiz, ko'rsalar yaxshi. Bu stol alohida, xullas. Shu stullar, mana bunaqa stollar, tumbaliklari hammasi bir xil tumbali, katta 3 metrli stollar bilan narxlariga kelayotgan bo'lsak, bular вообще eski narxda, 8 million. 8 million bo'lyapti. 8 million yong'oq. Qarang, xuddi shuni o'zi Kamolida, mana bu 8 million. Xuddi shuni o'zida qarang, mana bu ham xuddi shunday, rangi sal boshqacharoq. Tele variant. Bu terakdan qilingan. Teredan ishlangan. Tele variant bular. Xuddi shuni o'zidan tele variant. Ha, buni narxiga keladigan bo'lsanglar, 6 million. Mana qancha farq qilyapti. Farq 2 million. qiladi, bir xil aytadi, deydi, buncha qimmat. Yong'oq qimmat, to'g'ri tushuninglar. Endi biza tereda qo'yib turib, mana qani farqiga aytasan, faqat rangida farq qilmasangiz, Bir xil narsa. Bir xil o'sha Monika, ikkalasi ham Monika. Aka, mana shu joyiga 5 yetim gapingizga uncha-muncha odam aytmaydi bu narsalarni. Aytmaydi, u o'zi noto'g'ri-da. Masalan, mana uni ham, bu ham yong'oq deb sotib, просто bu yoqqa qo'ymaydi. Ertaga kunda aldanganini bilib qolganda o'zi baribir halol emasda u endi. Halol emas. Shuning uchun aytaman, tele variant 1 million arzon почти, 7 million. Ajas tortishsaga yana bir million o'tib berarman, mayli. 6 million dedingiz-ku, adashdingizmi 6 deyman. million. Ming bor uzr, adashma, adashma. 6 million. 6 millionga ketdi. 6 million, ha. Gap yo'q, 6 million, do'stlar. adashma. Xo'p, hozir hammasini komplekti bilan ko'rsatib o'tamiz. Endi stollarni bitta ikkitasida farq qilishi mumkin. Qani, bir Shunday. chekkadan boshladik bo'lmasa, Jamshid aka. Keling, keling, Kamoliddin, mana. Xo'p, выбор Keling, ko'p. mana chiroyli bir stulimiz. Buni qarang, листвяк deb nom berganmiz. Листвяк daraxti, листвяк daraxidan ishlangan, o'rislarning daraxti. Buni наличие da ko'p. Buni oqi bor, ko'klari bor, mana yashili bor, har xil ranglar bor. Листвяк lar 4,5, 4 800 000 edi, keyin 4,5 qildi, keyin 4 300 000 qildi, 4 million. 4 millionga ketdi. 4 million, 12 talik Komplekt har xil ranglari, stollari Stoli mana bilan. Ajoyib tumbali, chiroyli stol. Mana shu bilan berasiz. Mana shu stol bilan beraman. 4 millionga, do'stlar, million. 12 talik stol, stul olib ketyapsiz. Gap yo'q lekin. Narigi stol qanday? Mana sal boshqacharoq. Boshqacharoq ekan. Bular boshqacharoq. Bular Богатый roq qoplama, ekan. bu ham juda chiroyli, zo'r ishlangan. Buni ham ikki xil varianti bor. Keyin shu variantiga keladigan bo'lsak, bularni 1, 2, 3. 5,5 qilib beraman. 5,5 million. 5,5 million qilib beraman. Yong'oq varianti bor. Mana bunaqa chilli deyishadi. Buni bir reklama qiluvdik, bir ko'rsatuvdik Kamolni, bu juda ham chiroyli yong'oqdan ishlangan. Bularni 7,5 edi. 6,8 million qilib beraman. Yong'oqdan ishlangan, bemalol kelib ko'tarib ham ko'rarsinlar. Og'ir narsa. Ha, buni bemalol, masalan, ustiga chiqib, masalan, buni ko'rsatamiz klientlarga mana. Xullas, tekshirib olaverasiz. Bu Bemalol. ustangiz bilan kelsangiz ham bo'laveradi, do'stlar. Yong'oq 6 million deyildimi? 800. Yong'oq. Bular qayrag'och, qayrag'ochdan ishlangan. Bu ham yong'oq bir turi, yong'oqsiz ham bo'ladi. Bular bundan 14 taligi ham bor. 5 million, 12 taligi 4,5 million. Stollari bilan. Tushunarli. 4,5 million. 4,5 million. Mana boyagi Boya aytganimiz. aytgan terakimiz, Monikani teragi 6 million so'm. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. Bir xil ko'rinishidan, lekin bu yong'oq, bu terak. Shunday. Ha. Farqi 2 million 2 narxida million. 2 million farq qilyapti. Ko'rishidan uncha-muncha nima deydi, odam ajrata olmaydi. Mana akamiz реально aytib o'tyapti. Farqi mana bunaqa bo'ladi, sifati mana bunaqa bo'ladi. Shuning uchun bemalol aylanib kelib olishingiz mumkin. 6 millionga 12 talik 6 millionga 12 talik. Shu turish ketadi. Kerakda mana stollari bilan. Albatta, shu turishi 3 metrlik katta stoli bilan ketadi. Gap yo'q. 6 millionga вообще zo'r. Вид i ham вообще Chiroyli, любой haqiqatan uyingizni shunday chiroyli. ochib qo'yadi. Keyin Xo'p, keyingisi kobramiz. Kobra desangiz, ana anakonda ham esimga tushib ketadi. Anakonda deganni ham chiqarmaymizmi endi? Buni Sher akamga sotdim. Sher aka o'sha Rossiyada turib oldilar. Xudo xohlasa, adashmasam, ikkinchi o'qish kuni yetkazamiz. Sher aka dedim, endi Sherzod akalarmi, bilmayman, Sher aka deymiz постоянно. Kobralar istasangiz 7,5 million edi. Man 7,5ni qoldiraman dedim, endi keling, mayli, скидка qilamiz bunga. Endi aka, mana shuncha mana уголок larga скидка qilib tashladik, endi bularga ham ozgina Qilaman. o'tmasak bo'lmaydi. 500 ming скидка qilaman. Sher akamga va'da berganman, 7ga qilib berdimmi, qolgan klientlarimga ham buni 7 qilib beraman. Gap. Qolganlarga ham 7. Qolganlarga ham 7, 7,5 kobra har bitta videomda ko'ringlar, 7 million 300 oxiri bo'lgan. Hozir 7ga tushiraman. Gap yo'q, 7 do'stlar. yong'oqdan Sifatlari ham ishlangan. zo'r, полный yong'oqdan ishlangan. Yong'oqdan Stoli ishlangan. mana shumi? Stol ana shunday tumbali stol, 3 Gap metrdan ziyod bo'ladi va shu juda ajoyib ishlangan. Bu kobrani hozir juda ko'p variantlari bor. Narada video davomida ko'rsataveramiz hozir. Qani, ketdik. 7 millionmi, Monika 8 millionmidi? 500 ming bundan ham o'tdim. Bundan ham o'tamiz. Monika 7,5 million Monika. Avval 8 millionmidi? 8 millionga mayli, endi 3D oyoqlikni beraman. Yak gapi 500 500 500 o'tyapti. 500 bundan ham o'tgan hisoblanadi. Gap yo'q. 7 million Kobra, 7,5 million Monika, yong'oqli. 3D oyoqli Monika 8 millioni. Gap yo'q. Bular 8,5 o'zi aytishim kerak. 500 500 hammasiga скидка. Ko'rinishini qarang. Реальный Juda chiroyli chiroyli ishlangan. ishlab Haqiqatdan qo'yishgan. juda chiroyli ishlangan 3D oyoqlar bilan juda chiroyli ishlangan. Gap yo'q. Ma'qul kelsa, mana bosaveradigan joylarni ko'rsatyapmiz. Kobra. Xo'p, keyingisi Qarang, juda Kobra. chiroyli boya kobramizdan boyagi shuni uni har xil boya qoshlarida farqi bor, materiallar kombinatsiya ishlangan. Bu ham xuddi shunday yong'og'i 7 million. 7 million. 500 boya скидка qilganim. Variantlari ko'p. Qayrag'och. Qayrag'och. Bu ham bir daraxtni bir turi, yong'oqqa juda o'xshab ketadi, почти birday, lekin bu ham yong'oq deyish demaslik kerak, bu ham noto'g'ri bo'ladi. Qayrag'och daraxti. Qayrag'och, lekin baquvvat bo'ladi. Baquvvat O'zimizda bo'ladi, juda baquvvat bu ham. Eng baquvvati shu qayrag'ochda. Ha, xohlovchilarga mana shu qayrag'och yong'oqdan почти farqi yo'q. Bu ham kobra, bu ham shunday 7 million. 7 millionga 7 ketdi million. do'stlar, mana komplekt. Xo'p, Xurram Sultan. O, menga mana shu komplektlar ko'proq yoqadi qolganiga qaraganda. Juda chiroyli, haqiqatan ham. Turishi, Mana ikki xil rangda qilib komforti. ishlaganmiz. Shampan rangi ham bor, mana bunday oqi ham bor. Xohlang shampani bunday kombinatsiya qilib 3D oyoqlari bilan juda chiroyli ishlangan. Bular o'zini mana bunaqa stollari bilan bo'layotgan bo'lsa 9 million berganmiz, eslaysizmi? Mhm. Va bunga ham 500 500 скидка 8,5. 8,5 dan Faqat ketdi. bu stoli bilan emas. Bu stolini alohida где-то agar almashtirib bunaqa qilayotgan mana shu stol bilan aytayotgan bo'lsam 8,5ga 2 yana bor, yana 10,5 million shu stoli bilan. Shu stol. Simala oyoqli stollar bilan. Ha, bu baquvvat bo'ladi. Ha. Do'stlar, buni ko'rishingiz mumkin. Xo'p, farqi shunda ekan. 10,5 million shu stoli bilan. Yo, manga mana bu stoli ham chiroyli, mana bu stol ham juda ajoyib stolda o'zini, bu ham tumbali. Bu stoli bilan bo'layotgan bo'lsa 8,5 million. 8,5 o'sha aytilgan narxida ketadi. Shunday. Do'stlar, lekin mana shu stol juda ham komfort, ko'rishingiz mumkin. Boyagi удобный ligi ham juda zo'r. Chiroyli, haqiqatdan chiroyli ishlangan. Ma'qul kelsa, mana bosaveramiz. Скидка da bu ham. Bu o'sha Monikamizdan xohlang mana oq rangiga, xohlang shampan rang qilib qo'yganmiz. Xohlovchilarga xuddi shunday, bunga ham boya va'da qilgandek, bir yong'oqdan 500 скидка, 7,5 million. 7,5 millionga mana yong'oqdan Monikalar olib ketamiz. Kobra 7 million. Bu ham rangi sal boshqacha ekan. Ha, mana bu materialda farqi bor ekan, do'stlar. Materiallarda Kobra juda buyuk, aslida Kobra, Monika juda yaxshi o'tdi. Yaxshi ketdi. Juda ham avval joziba bor edi, joziba планка deganlar bor edi. Bular ancha bo'yi pastroq edi, sal enliroq. Bular bo'yi uzun Kobra, haqiqatan ham shuncha Kobraga o'xshaydi. Bo'yi ancha uzunda bular. Uzun, ha? Ularga nisbatan shuning bu yil Kobra, Monika juda yaxshi o'tdi. Hali ham yaxshi so'rashyapti. Shuning uchun ko'proq shundan qilganmiz har xil ranglarda. Bu ham 7 milliondan ketdi. 7 million so'm. Boya aytganda 500 ming скидка bo'lyapti bunga. Gap yo'q. Do'stlar, xullas, mana assortimentni ko'rsatdik. Har xilidan bor. Bemalol shu pastdagi nomerlarga bog'lanib, Kamoliddin uzdan ko'rdik desak, mana shu narxlarda qilib beriladi. Xo'p, bu tarafida mana уголок lar bor har xilidan. Bularni videoda aytib o'tdik. Bu oldingi videomizni o'tib ko'rishlaringiz mumkin yo birinchi kommentariyaga ham ссылка sini qoldiramiz, o'tib ko'rishlaringiz mumkin, чтобы sizlarga topish oson bo'lishi uchun birinchi kommentariyaga qo'yib qo'yaman. Xo'p, laykni bosish esdan chiqmasin. Mana shu ulug' oylarda hammaga mana shu xonadoniga mana shu chiroyli stol, stul, уголок lar olib borib qo'yish, mazza qilib yashash nasib qilsin deymiz. Nima deymiz? Shunday, to'ppa to'g'ri. Sizga har doimgidek kattakon rahmat. Mana shunday xalqimizga xizmat qilishdan charchamang aka. Sog' bo'ling, Kamoliddin. Xuddi shunday sizga ham ishlaringizga omad, barokat, umringizga barokat. Ro'zalarni, nima deydi, yaxshi kutib olish sizga Eson omon. nasib qilsin. O'tkazib olaylik ro'zalarni. Sog'likda ko'rishguncha har doimgidek sog' bo'ling.